Hayotim, yaxshi dam oldingizmi? Manga aytyapsizmi? Ha. Mani qanaqa dam olganim bilan shu paytgacha kuchimga ham ishim bo'lmagan buncha mazza uylanish. Kimnidir tug'ilgan kuni bo'lyaptimi? Man siz uchun tayyorladim. Birinchisi, ikkinchisiga nima yeysiz? Birinchisi, ikkinchisi deydi-ku, bu man faqat bitta ovqat yeb katta bo'lganman. Joyiga qo'ying mani patinkam bu, ey. Voy, artib tozalab qo'ymoqchi edim. Shunaqa qilsa ham bo'ladimi? Ey? Alif omonlik davrim. Bugun osh qilmoqchi edim, go'sht olib kelsangiz. Hozir olib kelaman. Daraxtlarni штукатурка qilish kerak, devorlarni oqlash kerak. E? Xola, assalomu alaykum, yaxshimisiz? E, Aslan o'g'li, to'xta. Keyin gaplashamiz. E, bu ham o'ylanib tormoz ishlamay qolibdi-ku. Носки mni qayerga qo'yayman man? Mana paypog'ingiz, yuvib dazmollab qo'ygandim. Носки m yuvilgan, dazmollangan, muncha baxtliman. Boruni oyog'idan bog'lab qo'y. Nimaga? O'zi osmonga uchib ketadi bu. O'zingiz ham yoshligingizda shunaqa edingiz. Bugun 5 ga 5 контр bor jo'ralar bilan. Kelasanmi? Hayotim, qarab oling. Yo'qali детский. Labbay. Ey, Ey, yondirdiki. Mana, iching. Oh. Yana olib kelaymi? Ikkita ichsam urishmaysizmi? Yo'q, nimaga urishaman? Boshliq, man dokumentlarni oldim, boryapman. Yaxshi, borib keling. Faqat tezroq keling, iltimos. Sizsiz uyda zerikib qolaman. Xo'p. Voy. Отпуск ga chiqdim.